Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari va Prostadi o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda English through reading kitobi asosida olib borilajak darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Avvalo, ushbu matnning audiosini tinglab olishimiz kerak, so'ngra darsning tarjimasi va grammatik tahlili bilan birgalikda davom ettiramiz. The benefits of technology. Science and technology are getting a bad press these days. Increasingly scornful of the materialism of our culture, some people speak about returning to a simpler, pre-industrial, pre-scientific day. They fail to realize that the good old days were actually horribly bad old days of ignorance, disease, slavery, and death. They fancy themselves in Athens, talking to Socrates or watching the latest play by Sophocles, but never as a slave brutalized in the Athenian silver mines. They imagine themselves as medieval knights on armored chargers, but never as starving peasants. They also ignore the fact that, before modern technology, the full flower of art and human intellect was reserved for the few. It was the technical advances that brought many of the marvels of mankind to even the poorest. Shunday qilib, matnning audiosi o'z nihoyasiga yetdi. Ana endi tahlili bilan boshladik. The benefits of technology. Texnologiyaning foydalari. Benefits so'zi nega z oldi desangiz, benefits so'zidan keyin of predlogi borligi sababli va benefits ko'plikda va of borligi uchun z aniq artiklni olib keldi. Technology esa sanalmaydigan ot. Science fan, technology, texnologiya. Get a bad press. Matbuotda tanqidga olinmoq degan. This is shu kunlarda. Fan va texnologiya shu kunlarda matbuotda qattiq tanqid ostiga olingan. Ana endi qoidasiga o'tamiz. Mana bu yerda science va technology nima sababdan ar oldi desak, aytamiz. Texnologiya ham fan ham qattiq tanqid ostiga olinmoqda. Mazmunida kelgan. Buni avvalgi darslarda o'tgan grammatik qoidalar asosida ham izohlashimiz mumkin. Buni avvalgi video darslarini ko'rgan bo'lsangiz, nega bunday deyotganligimni tushunishingiz mumkin. Har ehtiyot yana bir marta takrorlab o'tamiz. Qaysi darsda aytganim yodimda yo'q. Aslida ingliz tilida birlik yoki ko'plik fe'lini tanlanilishi eganing holatiga va mazmuniga bog'liq. Deylik, science and technology bu yerda har ikkalasi alohida holatda mavjuda kelmoqda. Ya'ni science bir tomon, science is getting a bad press. Va technology is getting a bad press. Mana shu har biri alohida gap. Science is getting a bad press, technology is getting a bad press. Bu yerda esa endi ikkalasini ham qo'shgan holatda science and technology are deyishini sababi texnologiya ham fan ham qattiq tanqid ostiga olinmoqda matbuotda. Shu sababdan mana shu narsalar alohida deb tasavvurda bo'lganligi sababidan ko'plikda ar fe'li keldi. Agar bular ikkalasi umumiy birlikni hosil qilganida edi, bular birlik fe'li olib kelishi mumkin edi. Qanday qilib deysizmi? Monitorga diqqat qiling. Men agar yozuvchi sifatida science va technology so'zini birgalikda deb tasavvur qilsam, har ikkalasini umumiy tarzda tasavvur qilsam, fan va texnologiya mening nazdimda, mening nazarimda bittani ifodalasa, ana o'sha holatda men is qo'yaman. Lekin texnologiya ham, fan ham deb alohida ayirib ta'kidlab ko'rsatmoqchi bo'lsamgina, tubining ko'plik shakli arni qo'yaman. Tushuningizga umiddaman. Bu yerda yozuvchi tomonidan fan va texnologiya ayrı tushunchalarni ifodalamoqda.
Fan ham alohida, texnologiya ham alohida matbuotda tanqidga olinmoqda degan mazmunda kelmoqda. Increasingly scornful of the materialism of our culture, some people speak about returning to a simpler pre-industrial, pre-scientific day. Increasingly tobora scornful mensimasak, materialism, culture, madaniyat, people, odamlar, speak about haqida gapirmoq, return, qaytmoq, simpler, osonroq, pre-industrial, sanoatdan oldingi, pre-scientific, ilmdan oldingi day kun. Bizning madaniyatimizning materializmini mensimasligi tobora mensimasligi sabab ba'zi insonlar ilmdan oldingi, sanoatdan oldingi soddaroq hayotga qaytish haqida gapirishmoqda. Endi qoidasiga to'xtalamiz. Materializm sanaladigan ot, undan keyin o'z so'zi borligi sababli o'zidan oldin se ana artikl oldi. Scornful sanalmaydigan ot. Bu yerda u se olishi shart emas sababi faqat ana artiklni ufli qismda sanaladigan otlargina ola. Bu yana bu qoidani noto'g'ri tushunmasang so'rab qolgan bo'lardim. Increasing ni so'zi bu yerda ravish ofdan oldingi qismda asosan ot kelishi kerak. Lekin nega ravish gapning avvalida ishlatildi deyishingiz mumkin. Bu yerda shunchaki inversiya qoidasi ketmoqda gapda so'zlarning tartibi almashgan. Some agar ko'plik ot bilan kelib gapning boshida keladigan bo'lsa, ba'zi deb tarjima qilamiz. Ba'zi insonlar bular. Agar shu some people birikmasi gapning o'rtasiga kelganda edi, bir nechta inson derdik. Speak ko'plikda, sababi people ko'plikda. Speaking predlogi about, aboutdan keyin kelgan fe'l ing olishi shart, sababi ingliz tilida predloglardan keyin keladigan fe'llar fe'l ing shaklini oladi. Returning predlogi to keldi. Va simpler nega qiyosiy sifat ishlatildi desa, insonlar hozirgi hayot bilan o'tmishdagi hayotni taqqoslashmoqda. Shu sababidan qiyoslash munosabati borligi uchun simpler qiyosiy daraja shaklida kelmoqda. Pre-industrial, pre-scientific day bu yerlarga to'xtalishlik shart emas. Mana bu yerda nega e oldi deb so'rashingiz mumkin. E ana artiklni oldi. Day so'ziga qarab, chunki day sanaladigan birlikdagi ot. Pre-scientific, simpler, pre-industrial so'zi day so'zining pre-modifikatorlari. They failed to realize that the good old days were actually horrible bad old days of ignorance. This is slavery and death. Ular fail, muvaffaqiyatsizlikka uchramoq, realize, anglamoq. Good old days, yaxshi eski kunlar. Actually, aslida, horrible, dahshatli, bad, yomon, old, eski, day, kun, ignorance, johillik, disease, kasallik, slavery, qullik, this, o'lim. Ular qadim eski yaxshi kunlar aslida ilmsizlik, jaholat, qullik va o'lim ning dahshatli yomon kunlar ekanligini anglashda muvaffaqiyatsizlikka uchrashadi yoki anglashmaydi. Mazmunida tushunishimiz mumkin. Fail to realize anglashda nima desa bo'ladi buni? Anglashga aqli noqislik qilmoq degani. Fail to realize. Z feldan keyin kelmoqda va bu ikkinchi bir gapni bog'lash uchun xizmat qilmoqda. Nisbiy olmash vazifasi ishlatilmoqda. They got all this. This ko'plikda bo'lganligi sababli bir ko'plikda keldi. Actually, ravish. Ravish plus ravish qolipi bor ingliz tilida. Actually, horrible. Buni avvalgi darslarda o'tgan bo'lishimiz kerak. Chunki ravish qoliplari haqida alohida to'xtalgan edik. Actually, ravish. Horrible, ravish. Qoidaga binoan to'g'ri. Ravish plus ravish. Ravish, horrible, bad sifat. Ravishdan keyin sifat keladi. Bu ham qoidaga mutanosib tarzda keldi.
Altis of ignorance bir yerdə qaydalar görünmədi deyərli. Ravish plus ravish, ravish plus sifat qalıbı var və bir yerdə aktili horribly bad, doğru. Xatalı joyi mövcud emas. They fancy themselves in Athens, talking to Socrates or watching the Let's Play by Sophocles, but never as a slave brutalized in the Athenian silver mines. They, ular, fancy, tasavvur qilmoq, themselves, özlerini, Athena'da, talk to, gapirgan holatda, talk to, bilan gapirishmoq, Socrates, watch, tomosha qilmoq, Let's, so'ngi, play, pisa, Sophocles, bu Sophocle, Yunanlarning faylasufi, adashmasam, never, hech qachon, slave, qul, brutalized, shafqatsizlarcha munosabatda bo'lingan, Athenian, Afinalik, silver, silver, kumush, mine, shaxta. Ular o'zlarini go'yoki Sophocle'ning so'nggi pyesasini tomosha qilayotgandek, yoki Suqrot bilan gaplashayotgandek, Afinada tasavvur qilishadi. Biroq Afina kumush shaxtalarida shafqatsizlarcha munosabatda bo'lingan qullardek tasavvur qilishmaydi. Bu yerda qoidaga keladigan bo'lsak, avvalgi darslarda ravishda shaqir aytganmanmi yo'qmi eslolmayman. Har ehtimol chertda aytib o'tib ketaman. They fancy themselves in Athens, ular o'zlarini Afinada tasavvur qilishadi qanday holatda? Ya'ni bu yerda ravishdosh hol vazifasi kelmoqda. Suqrot bilan gaplashgan holda, firayinchi olgan taqdirda ham bu holning vazifasida kelmoqda. O'zbek tili tarjimada ham xuddi shuni inobatga olgan holda tarjima qilamiz. Suqrot bilan gaplashgan holda yoki Suqrot bilan gaplashib Afinada tasavvur qilishadi desak ham bo'ladiki, lekin bu yerda holga yaqinroq. Yoki tomosha qilgan holda tarzida tarjima qilinishi mumkin. Keyingisiga o'tsak, fancy tasavvur qilmoq, o'ylamoq. Buning dik tasavvur qilmoq ma'nosida kelsa, mana bu s so'zi bilan ishlatamiz. Fancy s. O'sha fancy so'ziga bog'liq slave qul, brutalized nima desa, biz o'tgan zaman sifatdosh. O'tgan zaman sifatdoshining gapdagi o'rni otdan olinadi yoki otdan keyin kelishligi mumkin. Qolgan joylarda qoida ko'rinmadi. Qoida ko'ringani avvalgi darslarda o'tganmiz. They imagined themselves as medieval knights on armored charger, but never as starving peasants. They, ular, imagine, tasavvur qilmoq, themselves, o'zlarini medieval, o'rta asr, knights, ritzer, armored, qurollangan, charger, harbiy ot, starving, och qolgan, peasant, dehqon. Ular o'zlarini qurollangan ot ustidagi o'rta asr ritsarlaridek tasavvur qilishadi, lekin hech qachon och qolgan dehqon sifatida emas. Imagines sifatida tasavvur qilmoq, sifatida o'ylamoq. Xo'p, armor nima desa bu sifatdosh. Sifatdoshning gapdagi o'rni otdan oldin yoki otdan keyin kelmoqda. Bu yerda slavedan keyin brutalized sifatdosh kelgan edi. Armor esa ot o'zi bog'lanib kelgan otdan oldin kelmoqda. Va starving nima desa, aytasiz, starving sifatdosh, hozirgi zamon sifatdoshi. Brutalized edi shakli olib fe'lning uchinchi shaklida kelishlik holati bu. O'tgan zaman sifatdoshini hosil qilsa, fe'lingi shaklida kelib, otdan oldin kelsa yoki otdan keyin kelsa, bu hozirgi zamon sifatdoshi bo'ladi va o'zbek tiliga ayotgan yoki boshqacha holatda moslashtirib tarjima qilinadi. Bu yerda starving peasants och qolgan dehqon deb tarjima qilsak to'g'ri bo'ladi. Och qolayotgan yoki dehqon desak, tarjimani stilistik jihatdan xatoga yo'l qo'yishimiz mumkin. They also ignore the fact that before modern technology, the full flower of art and human intellect was reserved for the few. They, ular, ignore, nazar pisand qilmasak, fact, haqiqatni, before, oldin, modern, zamonaviy, technology, texnologiya, full of flower art, the full flower of art. Ya'ni qanday desa bo'ladi buni? San'atning
san'at asarlarining zo'r mazmunida, ya'ni o'zbekchasi hozir yodimdan chiqdi. Human inson, intellect intellect qobiliyat, reserve saqlamoq, for the few ozgina. Ular zamonaviy davrdan oldingi hayotda nodir san'at durdonalari va inson intellektining oz qismigina saqlanganligi haqidagi faktni nazar pisand qilishmaydi. Mana bu yerda Z faktdan keyin kelgan Z o'zbek tiliga gan deb tarjima qilamiz va bu Z dan keyinga before dan to for the few gacha bo'lgan qism fakt so'zining post modifikatori. Nega before bu yerga kelib qolgan ko'rishingiz mumkin. Aslida before ning gapdagi o'rni for the few, before modern technology bu few dan keyin kelish kerak edi. Bu yerda Z dan keyingi qismga keltirdik va oldi orqasidan virgul qo'ydik. Imlosiga ham punktuatsiyasiga ham diqqat qilamiz. Before'li qism gapning avvaliga chiqarildi va oldi orqasidan virgul oldi. The flower of art Z'dan keyin kelayotgan asosiy qism gapning egasi hisoblanadi. Ana endi shu yerga to'xtaymiz. Qaraylikda. Qiziq gap. Science and technology. Ikkala sanalmaydigan ot. Human intellect sanalmaydi. Full flower of art sanalmaydi. Ikkita birlik ot. Bu yerda R ishlatildi, bu yerda voz ishlatildi. Nega desangiz, fan ham, texnologiya ham alohida bir-biri yakka olingan tarzda tanqid ostiga olinmoqda. Bunga keladigan bo'lsak, san'at durdonalari va inson intellekti umumiy bir ma'noda, ya'ni ikkalasi ham bir-biridan ajralmagan tarzda degan mazmunda birlikni ifodalab kelganligi sababidan voz ishlatdi. Agar men ham san'at durdonalari, ham inson intellekti saqlanmagan degan ma'noda ishlatmoqchi bo'lganimda edi, vor ishlatgan bo'lardim. Bu endi yozuvchi nimani nazarda tutganligiga bog'liq. Bunga qarab siz science and technology'ga R qo'yibsiz, mana bu yerda human intellect'ga keyin voz qo'yibsiz, to'g'ri kelmayapti-ku deya siz xato qilgansiz deya ma'lumot qilishlik to'g'ri emas. Meni tushuningizdan umidaman. Agar mabodo tushunmovchiliklar bo'lsa, mana shu joyga yetgandagi holatda tushunmovchiliklar bo'lsa, 99 kodi bilan 448-4403 raqamiga Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Men sizga aynan mana shu joy haqidagi qoidani ekran surati asosida Telegramdan yuborib ko'rsatishim mumkin. Oxirgi gap. It was the technical advances that brought men of the marvels of mankind to even the poorest. Buni shunchaki tarjima qilib qo'yamiz. Qoidasiga to'xtalmaymiz. Advance taraqqiyot, brought olib kelmoq. Marvel ajoyibot, mankind insoniyat, even hatto poorest kambag'allar. Texnologik bu insoniyatning ko'plab ajoyibotlarini hattoki kambag'al qatlamgacha olib borgan texnologik taraqqiyotdir. Endi shu yerda gapirmasak bo'lmas ekan, chunki qoida kelib qoldi. Aytishingiz mumkin, technical advances ko'plikda. Ko'plikda bo'lsa, it was bo'lmasligi kerak, say were bo'lish kerak deya. Mana endi qoidaga qaraylik-da. Men nima nazar tutganim e'tiborga olasiz. It is a book. Z. I bought deyishim mumkin, to'g'rimi? U men sotib olgan kitob. Yoki buni ko'plikda ishlatsam, The books Z. I bought deyishim mumkin, masalan. Mana shu o'rinda e-bookga qarab S ishlatdim. Booksga qarab Z ishlatdim. Nega endi matnda it was a technical advances bo'lib, it was kel advances bo'lsa-da, technical axir advancing premodifikatori bo'lsa, asosiy ot advances bo'lsa, advances ko'plikda bo'lsa, it was bo'ldi. Ko'plik fe'li emas deyishingiz mumkin. Buni shunday holatda izohlaymiz. Asli boshqacha edi. Biz ingliz tilida
urg'u degan mavzu bor. It is Z birikmasining orasiga kiradi. Masalan aytishim mumkin. Xo'p, I bought a book. Shuni men urg'u beraman. O'zbek tilida men kitobni sotib oldim deb aytsam, urg'u fe'ldan oldinga o'tkaziladi. Fe'ldan fe'lning o'ziga urg'u bermoqchi bo'lsam, o'zbek tilida fe'lning gapning avvaliga chiqaraman. Bu o'zbekcha qoida. Ingliz tilida qanday bo'ladi desam, aytaman. Men I ga urg'u bermoqchiman. It is I who bought a book. Kitobni sotib olgan menman. Endi men bookga urg'u bermoqchiman. It is a book that I bought. Mana shu o'rinda urg'u beriladigan qism tarkibida kelgan ot ko'plikda bo'ladimi, birlikda bo'ladimi? Mana shu it is z birikmasi o'zgarmaydi hech qachon. O'tgan zamonda bo'lib qolsa, it was z bo'lishi mumkin. Shu sababidan ham advances ko'plikda kelgan taqdirda ham ingliz tili qoidasi urg'u qoidasiga binoan it was yoki it is tarzida birlikda kelishligi shart. Va mana bu yerda ham z ning ishlatilganligini ko'rishimiz mumkin va buni hech qanday mubolag'alarsiz urg'u deya ayta olamiz va bu yerda chinni bilan ham urg'u berish ma'nosida kelmoqda. Urg'u technical advances ga beriladi. Berilgan bu yerda texnologik taraqqiyot. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qandaydir muammoga yo'liqsangiz yoki tushunmovchiliklar yuzaga kelsa, bemalol Telegram orqali murojaat qilib so'rashingiz mumkin. Va ushbu video darslar sizga manzur kelayotgan bo'lsa, o'z yaqinlaringizga, do'stlaringizga ham taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr.